Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan men Kompot. Bugungi videoda nima qilishimizni bilmadim. Men o'zimni 13-qishlog'imda aylanib yuraman. Ha. 13-qishlog'im zo'rmi? Komment yozib ketinglar. Mayli, men endi tashqariga chiqib olsam, yangiliklarni ko'raylik-chi. Nima sodir bo'libdi qishloqda? Hozir tashqariga chiqaylik. Tashqariga chiqaylik, o'tiraylik. Bu житель nima qilyapti? Ha, ketdikchi bilib kerak. Bolalar, bu житель nima qilyapti? Ay, oyog'im. Yo'q, nima qilyapti bu? Mana shuni bilishimiz kerak, bo'lar. Bilib olishimiz kerak. Menda ideya bor. Xo'sh, sandig'imizni ochib, telefonimizni olamiz. Telefonimizni. Oy, житель lar, nima qilyapsizlar bu yerda? Kompot gapiryapmiz. Kompot gapirak. Qanday qilib? Ha, kompotga merkabacha o'ynaymiz. Deymiz, keyin kompotni yashirib olamiz. Ketdik, ketdik. Житель lar, ketdik. Ha, yaxshi fikr. Lekin kompot rozi bo'ladi. Albatta rozi bo'ladi, житель lar. Rozi bo'lmasa, men o'zim ishontiraman. Mana o'sha yer. O, житель, bu yerda hech narsa yo'q. Oddiy richag. Oddiy richag emas. Mana richagni olamiz. Bu yerda sirli joy bor. O'sha yerga kirib olamiz. Kompotimizni topolmaydi. E, nima deyapsan, житель? Kompot bizni topolmayapti deyapman. Ahmoq. Hozir kompotga aytaylik. Buni ha, mana stop degan belgi bor. O'shani kompot bo'lsa, juda nima bo'ladi? Bola ketdi. Короче, endi ketdik. Житель lar, endi mashqqa qo'yib qo'yamiz. O, mana bu yerda olma bor ekan. Olma bizga kerak bo'ladi. O, житель, bu meni uyim. Ha, olmaydi, olmayman. Shunga chekka qo'yib qo'yaman. Ha, mayli, ketdik unda, житель lar, ketdik, ketdik. Kompot bo'lmasa, житель lar, ketdik. Житель, ketdik endi. Ha, shu yer bu o'sha aytgan yer ekan. Ha. Zilzilalar ya bo'ldi, to'xtadi. Ha, hozir kiramiz. Hozir kiramiz. Mana kirib oldik. Житель lar, bu yer, короче, zo'rmi? Bu yerda kompotni yashirin xonasiga kirib oldik biz. Yaxshimi? Ay, житель lar, zo'r. Kompotni ishxonasi zo'r ekan. Ha, zo'rda, житель lar. Endi maza qilib o'tiramiz. Ha, to'g'ri aytyapsan. Ha, unda maza qilib o'tiraylik, житель lar. Maza qilib o'tiramiz endi. Ha, maza qilib o'tiramiz. Ha, zo'rmi, житель lar? Albatta zo'r. Albatta zo'r. Maza qilib o'tiramiz endi kompot. Lekin bilmasligi kerak. Kompotga bildirmasligimiz kerak. Kompotga bildirmaylik. Ammo kompotga bildirmaslik kerak. Xo'p, kompotga bildirmaylik. Telefon qilamiz. Xo'sh. Alo. Kompot, yaxshimisan? Ha, yaxshiman, qishloqlar. Nima qilyapsan? Uyimda o'tiribman. Ha. Biz berkinmachi, biz senga nima, biz berkinmachi o'ynayotgandik. Sen bizni qidirasanmi? Ha, mayli. Ha, biz bitta joyga bir kirib oldik. Ha, mayli, житель lar, qidiraman. Ha. Ha, житель lar. Житель lar, u bizga ishondi, ishondi, ishondi. U bizga ishondi. Endi mazza qilib o'tiramiz. Qani, ketdik endi, ziyofatni boshlaymiz. Житель lar, boshlaymiz. Mazza qilib ziyofat qilamiz. Bugun mazza qilib ziyofat qilamiz. Mazza qilamiz. Hammaga salom, bola. Hozir житель lar telefon qildi, berkinmachi o'ynaymiz deyishdi. Men ha dedim. Hay, ularni topib olaman. Hamma unda sizlar kanalga obuna bo'linglar, men ketdim. Ko'raylikchi, житель larni topamiz. Xo'sh, житель lar, nima qilyapsizlar bu yerda? Kompot. Nimaga kulib o'tiribsiz? Endi men kemacha o'ynaymiz-ku. Ha. Havoni qaraysiz. Ha. Ha. Nimaga kulyapsan, житель? Ha, hech narsa, hech narsa. Ha. Ha, ketdi. Nimani bilmasligi kerak? Kompot bilmasligi kerak. Nimani? Nima deyapsan? Mayli, men sanashni boshladim. 1, 2, 3, 16. Ha, kompot sanayapti. Tezroq, ishlar, tezroq. Ketdik. 16, 17 va 20. 19, 20 demoqchi edim. O qandagi do'stlik. Mana житель lar, men sizlarni topaman albatta. Hozir огород dagi birgina oldimkina. Yo'q, akkaunt огород dagi berginmagan bo'lishi kerak. Balkim bu uydadir. Xo'sh, bu balki divan tagidadir. Yo'q. Balkim sandiqning ichidadir. Nima deyapman? Balkim uyimga kirib olgandir. Ammo yo'q, bu yerda ham. Mayli, ko'raylikchi. Mazza qilib o'tiribmiz, a, житель lar endi kompot bizni million qildi. To'ppa-to'g'ri. Mazza, ay. Nima qilyapti? Nima bo'lyapti? Житель larni topolmayapman-ku, bolalar. Xo'sh, житель larni topish kerak. Xo'sh. Mana shu uylarni birga kirib olgan. Bu yerda yo'q. Tepada yo'q. Endi qayerdan topaman житель larni, bolalar? Keling. Xo'sh, pastga tushib ko'raylikchi bu uyni. Bu uyda ham yo'q. Balkim o'rmonga ketgandir-a? Mayli, o'rmonga borib ko'raylikchi, ketdik. O, qo'y bor ekan. Ha, mayli, ketdik, chalg'imaymiz. Ko'raylikchi. O, zo'r tovuq tuxumlari. Shu yerlardan borib yursak bo'ladi menimcha. Yo'q, mayli, men taraf orqaga qaytaman. Mayli, ketdim. Xo'sh, bu qanaqa dastak bo'ldi? Xo'sh, bolalar, bu dastak qanaqa? O'zi bosib ko'raylikmi, yo'qmi? Bosib ko'raman. Mayli, bosdim. Nima bo'ldi? Hech narsa bo'lmadi. Odatda dastakni bossa biron narsa bo'lishi kerak-da, oddiy dastak ekan demak. Ha, ketdik endi biz. Xo'sh, ketdik. Nima bu bo'ldi? Bu nima? Ha, bilan nimaligini, bu seyf bo'ldi. Buni ichida nimadir yashiringan bo'lishi mumkin-da, bo'ldi. Hozir buni ochaylikchi. Nima bo'ldi? Hech narsa bo'lmadi. Ha, mayli, yuraylikchi. Xo'sh. Ha, bo'ldi, hech narsa bo'lmadi. Degani uchun chiqishlig'imiz. Mana yerga kirib ko'raymikin yo yo'q, tepasidamikin? Ha, mayli, kirib ko'raychi. Mana bu nima? Stop deb qo'yibdi. To'xtang. Bosaylikchi. Jingir jingir qilib qo'ydik. Nima bo'lyapti, bolalar? Ketdik. Qishloqlarni qidiramiz. Ha, mana bu yerda yo'q. Qayerda bo'lishi mumkin житель lar? Xo'sh. Bu yo'llarni qayergacha? Xo'sh. Житель lar yo'q, bolalar. Men pastga tushaman. Yaxshi. Yo'q, men pastga tushaman, bolalar. Ha, ketdim. Житель larni baribir topolmayman. Balkim bular qayerdadir? Yo'q, ketdimchi. Mana bu uydadir. Yo'q. Balki mana bu. Olma, bolalar. Buni mana yerga olib qo'yamiz. Ketdik endi. Bu yerda ham yo'q deb bolalar. Qayerdan topishimiz mumkin? Xo'sh, ketdimchi, bir boraychi. Mayli, bolalar, borib ko'ramiz. Xo'sh, mana bu yer nima? Balkim житель lar shu yerdadir. Kirib ko'raymikin, ha? Mayli, kiraman. Voy, житель lar! Bu житель larmi? Ketdim. Житель lar shu yerda ekan, bolalar. Jitellar ana u yerdan bu yerga kelib qolishgan. Jitellar, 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 men sizlarni topdim. Voy Kompot, sen qanday qilib topding bizni, Kompot? Men shu yerda qidirib topdim, jitellar. Menda kalsi yo'q. Endi nima deyapsan, Kompot qanday qilib topdi jitellar? Men ketdim endi, duka qilaman. Nima qilib qo'yding? Jitellar bu yerga yashamas qiladi. Sizlar meni maxfiy bazamdasizlar. Tushunyapsizlarmi shuni? Kompot, biz bunaqa qilmoqchi emasdik. Endi haydab yuboraman. Men sizlarni ko'rdim, endi sizlar mani topasizlar. U ho ho. Kompot, mayli, mayli. Bizni topdi. Qanday qilib topding, Kompot? Shunchaki bitta tasak turgan ekan o'rmonda, o'shani bosdim. Keyin bu yerga kelsam shu bor ekan. Mana olti sen so'ragan izmurud. Mana sen so'ragan izmurud. Mana sen so'ragan izmurud. O, o do'stlar, menda 48ta izmurud. Mayli, izmurud bilan men bilan o'ynashmanglar-da. Boshqa o'ynamanglar men bilan. Aha, o'ynamaymiz, Kompot. Jitellar qanday qilib topdi? O'ynamanglar-da men bilan. Men hamma narsa topib olaman, to'g'rimi? Obunachilar, sizlarga ham rahmat. Sizlar meni qo'llab-quvvatladinglar va like va podpiska bosish esdan chiqmasin. Shunaqangi zo'r kontentga man albatta mani YouTube kanalim, Xompu BGM kanalimga obuna bo'ling, bolalar. Bu jitellardan bugun betkamachoq o'ynadik. 16ta izmurud bilan xayr hammaga.